O'zbekistonda buyuk mutafakkir Alisher Navoiyga bo'lgan hurmat va ehtirom nihoyat baland. Hatto Hazrat Navoiy davlat ramziga aylantirilgan. Ba'zi bir joylarda bu zoti sharifning hikmatli va ma'noli so'zlari yozilib qo'yilgan. Har yili ulug' Navoiy tug'ilgan kun tabarruk sanalib, Navoiy xonliklar bilan o'tkaziladi. Albatta, rasmoni shaklda. Navoiy haqida gap ketganda kishini o'ylantiradigan va hatto tashvishlantiradigan holatlar borligini e'tirof etmay bo'lmaydi. Ha, O'zbekistonda qanchalar ko'priklar, binolar, haykallar, maqbaralar, oq saroyi, ko'k saroylar qurilmoqda. Yana hech nimaga arzimaydigan kitoblar, go'zal jimjimador muqovalar bilan bosilib chiqmoqda. Navoiy asarlarichi? 70 yil sovet davri, 10 yil mustaqillik davri o'tibdiki, Navoiyning nafaqat tanqidiy matni, balki to'la matni ham bu yorug' olam yuzini ko'rmagan. 80-yillardan boshlab nashr qilib kelinayotgan Navoiy asarlarining endigina 17-chi tomi, u ham bo'lsa noqis bir holatda bosilib chiqqan. O'ta sifatsiz, gazeta qog'oziga ham yaramaydigan qog'ozlarda chiqazilmoqda. Shu yo'sinda yana necha yilda Navoiyning mukammal asarlari chop yuzini ko'rar ekan. U yolg'iz Allohga ma'lum. Bu o'ylar nafaqat sizu bizning ko'nglimizdan o'tmoqda, balki Navoiy ham o'z vaqtida bu ahvoldan tashvishlanib shunday degan edi. Kitoblarimni demoqchi Hazrat Navoiy. Xo'jasti tutgan elga tut xo'jasti, ani sindirg'on elni qil shikasti. Ya'ni mening kitoblarimni tabarruk tutganga muborak aylagin. Uni xor qilganini shikasta qilgin degan edi Hazrat Navoiy. Bu bir gap. Ikkinchi gap shuki, bugungi kunda o'zbek jamiyatida Navoiy fikrlari, she'r va so'zlaridan uzoqlashish jarayoni sodir bo'lmoqda. Shu ma'noda biz Toshkent ko'chalari bo'ylab siz Navoiyni bilasizmi deya odamlarga mikrofon tutamiz. Aksar suhbatdoshlarimiz Navoiy shoir degan so'zdan nariga o'tishmadi. Umuman ular orasida bilmaydiganlar ham bo'ldi. Yaxshi biladiganlar esa u buyuk shoir, ular buyuk shoir bo'lganlar. Ha, Alisher Navoiyni bilaman kimligini. Bilamanmi? Hozir. Alisher Navoiymi? Esimda. Men bilaman, shoir. Men adam tamam. Sen shoir, buyuk shoir. Menimcha ma'sur bo'lganlar, Husayn bey qaron. Alisher Navoiyni? Buyuk mutafakkir. Hukmli qilganlar. To'g'ri, Asrobodda hukmli qilganlar. G'azallar, g'azal yozgan. O'zi 7-ta yozgan, 8-ta hisoblanadi, faqat shu bittasini esa xalqlar o'zlar to'plaganda. O'zbekiston shoiri. Alisher Navoiy. Vidoyushiysi dramaturg, kutunishi bu. Navoiy 30-dan oshiq asarlar muallifi. Bu asarlarning faqat mazmunini emas, balki sanab berish ham oliy fazilatdir. Lekin bu savolimizga qoniqarli javob ololmadik. Вот это я содружение вспомнить. Hamsa asarni. Lisonu tayyor. Я Фархода Ширин, Нумедиана. Очень спасибо. Он Хамза писал. Он же в Герате. Во время Сатурсан Байкары. И он как на Западе считается как время Ренессанс. В этом регионе, в его время. А вы помните на память какие-нибудь его произведения? А мне трудно, потому что нет, я точно не вспоминаю, поэтому я не хочу ошибаться в такой красивой... А вы иностранец? Да, я из Англии приехал, да, работаю. Yo'q. Men nimaga yo'ligini bilmasligimni aytishi anaqasi. Men ruscha maktabda o'qiyman. Biz Alisher Navoiyni o'tmaganmiz. Navoiy so'zlarini, she'ru g'azallarini aytib bera olasizmi deb so'raymiz odamlardan. Yo'q, hozir esimda yo'q. Hozir to'g'riman, deb shoshilib oldim. Hamsa. Asarlar? Alisher Navoiy buyuk shoir, xalq arbobi. Hamsa yozgan turkiy tilga birinchi bo'lib. Alisher Navoiyni g'azallari bor. Esimda, yo'llaganmi? Qiziqaman. Kecha kelgindir deb, sarg'oylar kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdimu, chekdim yo'lida intizor keldi jon og'zimga o'l, ulshoyxu bachxu kelmadi. Tinglaganingiz so'rovlar. Navoiyni maqtagancha bo'ldimi, bo'lmadimi? Sizga havola, aziz tinglovchi. Toshkentdan Sokina.